Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, probatsiya boshqarmasi hisobida turgan nazorat ostidagi yoshlarni ijtimoiy hayotga moslashtirish, ularni erkin hayotning qadriga yetishi va madaniy dam olishlarini ta'minlash maqsadida Andijon viloyati tarix va madaniyati davlat muzeyiga ekskursiya uyushtirildi. Ekskursiya davomida ishtirokchilar Andijonning qadimiy tarixi, boy madaniy merosi, ilm faniga doir betakror fotosuratlar, qadimiy shaharning maketlari, milliy liboslari, hunarmandchilik asboblari, shaharning turli ko'rinishdagi xaritalari bilan atroflicha tanishdilar. Bugun Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi propatsiya boshlig'i Sabusi bilan mana bugun Andijon viloyatidagi muzeyga tashrif buyurdik. Biz bunda muzeydan eksponatlardan ko'rdik, tomosha qildik, o'zimizga xulosalar chiqardik. Biz bundan ma'naviy oziq oldik. Bu kabi sayohatlar esa nazorat ostidagi yoshlarni hayotga bo'lgan qiziqishlarini oshirib, berilayotgan imkoniyat sinov jarayonidan yuksalishga ildam qadam qo'yishlarda muhim ahamiyat kasb etadi.